Zohid polvon yashil yaktakda, ko'k yaktakda Ziyodulla polvon sho'rchi. Kurashchilarni tanishtiraman. Ko'k yaktakda Nodirov Ziyodulla sho'rchi tumanida bir necha bor mana shu respublika musobaqalari hamda O'zbekiston kubogini g'olibi. Yashil yaktakda Husayinov Abduzohid bir necha marta respublika musobaqalari sovrindori hamda O'zbekiston kubogining g'olibi. Mana shu ikkala polvonga bir qarsaklar bo'lsin. Mana shu yilimizning eng katta polvonlari. Gilamga taklif qilinadi 63 kilogramdan og'ir bo'lgan bizlar. Esmolatova Nazarova. O, Ziyo polvon, Zohid polvon. Esmolatova Nazarova bor mu yo'qmi? Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Muhammadkarim Xurramov. Bulardan keyin Muhammadkarim Xurramov kurashar ekan. Chala Zohid Bahon polvonga berilyapti. Yashil yaktakli kurashchi Saynovga chala bahosi berildi. Gilamga taklif qilinadi. Zohid polvon yana qaytdi gilamga. Kurashyapti. To'xta. Bahosi berildi. Gulnor Ismoilov Nodira. Xurramov Muhammadkarim Yusupov Rafa tayyorgarlik ko'rsin. Gilamga taklif qilinadi Abdullayev Charoz, Choriyev Mingdona. Zohid polvon, Ziyo polvon kurashyapti. Mana shu ikkita polvonimizga bir qarsaklarga bir qo'llab ko'rsatiraylik. Gap yo'q, Surxondaryolik zo'r polvonlari. Abdullayev va Charoz polvon, yashil yaktakda Choriyev va Mingdona termeshan. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin. Sulaymon va Gulnor Ismoilov va Nodira. Chala bo'ldi hozir. Rush! Zohid polvon. Qanday foyda qilishi yashil yaktakli kurashchi Husaynovga berildi. Yetdi.
Çala bahasını kolay kırıktı. Çala bahası köy kentaki kurası Nadirif'te verildi. Buradaki tarihli konsol Sulaymon ve Gülnur Hizbullah ve Nadira. Hurmatli kurash xizmatlari, ichki ishlar xodimlari deb iltimos qilamiz. Murabbiylarimiz orqasidagi hamma ortiqcha odamlarimizni minbarga taklif qilinglar, rahbariyat tashrif buyurishlarini iltimos qilishyapti. Zudlikdan. Faqat hakamlar xolsin bo'ldi. Ushbu uchrashuvda ko'p yaqtaylik kurashchi sog' bo'lib o'rishdi. Takror bo'lsa iltimos qilamiz. Faqat hakamlar, baholovchi hakamlar qolsa qolgan ortiqcha barcha yigitlarimiz, akalarimiz, opalarimiz Limberg'e o'z joylariga kela olasiz sahna tomonda. Qishmaslar. Dilovga taklif qilinadi Sulaymonov va Ismolatov. Hakamlar orqasida turgan hurmatli akalarimizni iltimos qilamiz. Marhamat, hakamlar orqasida bo'sh qo'yishlarni iltimos qilishyapti. Bahalar jarayonlari hammasi adolatli, oqilona, odilona bo'lyapti. Sizlarga iltimos qilar, uzoqroq turinglar va sahnadan joylaringizni egallab olinglar. Ichki ishlar idora xodimlari nazoratni o'zlaringiz kuzatibroq mehmonlarimiz joy-joyiga taklif etinglar, iltimos qilar. Kurash! Kurashchilar bilan tanishtiraman. Ko'k yaktakdan Sulaymonov va Gulnor. Yashil yaktakdan Ismurodov va Nodira. Ushbu uchrashuvda vaqt yakunlandi. Kichkina ustunlik bilan Nodirov Ziyodulla g'alaba qozondi. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rib tursin. Choriy va Mamaxoliqov. Ushbu uchrashuvda Ziyo polvon g'alaba qozondi. Cho'rchi tumanidan.